Assalomu alaykum. Kunning eng muhim yangiliklari tafsiloti bilan studiyada Aziza Madrahimova. Zarafshon shahrida ilk bor buyrak ko'chirish amaliyoti o'tkazildi. Bu haqda shahar hokimligi matbuot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, shahar tibbiyot birlashmasida buyrak ko'chirish amaliyoti bajarilgan. Murakkab jarrohlik amaliyoti Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi transplantologiya bo'limi xodimlari hamda shahar shifokorlari hamkorligida amalga oshirilgan. 5 soat davom etgan amaliyotda shaharda istiqomat qiluvchi 37 yoshli Zarafshon Isoqovning chap buyragi o'z akasi 44 yoshli Salohiddin Isoqovga ko'chirib o'tkazilgan. Hozirda aka-ukaning ahvoli yaxshi. Eslatib o'tamiz, oldinroq bolalar milliy tibbiyot markazida 6 soat davom etgan amaliyotda 11 yoshli qizga onasining buyragi ko'chirib o'tkazilgan edi. O'zbekiston suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilish bo'yicha Osiyoda 4-chi o'rinda bormoqda. Mutaxassislarning hisob-kitoblariga ko'ra 2050 yilga borib suv resurslari O'zbekistonning asosiy daryolari bo'lgan Sirdaryo havzasida 5%gacha, Amudaryo havzasida esa 15%gacha kamayishi mumkin. Boshqa tomondan aholining o'sishi hisobiga O'zbekistonda 2030 yilga borib suvga bo'lgan talab 7 milliard metr kubni tashkil etishi, 2050 yilga borib bu ko'rsatkich 2 barobarga ortishi mumkin. Shularni inobatga olib, so'nggi yillarda mamlakatimizda suv resurslaridan foydalanish tubdan isloq qilinmoqda. Asosiy masala suvdan oqilona va samarali foydalanish. Sug'oriladigan yerlarning meliorativ holatini yaxshilashdir. Shu nuqtai nazardan mamlakatimizda suvni tejovchi texnologiyalarni keng joriy etish nafaqat suv sarfini kamaytirish imkonini beradi, balki yashil iqtisodiyotga o'tishning muhim elementiga aylanadi. Bu o'z navbatida O'zbekistonning barqaror rivojlanishini ta'minlaydi, deyiladi xabarda. Joriy yilgi tashabbusli byudjetga ovoz berishning ikkinchi mavsumi yakunlandi. Endilikda eng ko'p ovoz yiqqan loyihalar g'olib deb topiladi hamda yo'l, maktab va boshqa binolarni ta'mirlash uchun byudjet hisobidan mablag' ajratiladi. Ovoz berish bosqichiga qadar open byudjet doirasida 2 loyihalar qabul qilish va saralash bosqichlari o'tkazildi. Ushbu mavsumning birinchi bosqichi 17 iyuldan 6 avgustga qadar, ikkinchi bosqichi esa 6 avgustdan 26 avgustgacha davom etdi. Ma'lumot uchun ushbu loyiha prezidentning 2021 yil apreldagi qarori asosida yo'lga qo'yilgan. Ma'lumot uchun open budget loyihasining birinchi mavsumida 33680 ta tashabbus uchun 16 milliondan ortiq ovoz berilgan bo'lib, yakunda esa 1666 ta loyiha g'olib deb topilgan. Eslatib o'tamiz, tashabbusli byudjetning joriy yil ikkinchi mavsumidagi loyihalarga ovoz berish 27 avgustdan boshlangan edi. Shavkat Mirziyoyev Markaziy Osiyoni qurg'oqchilikdan qutqarish bo'yicha taklif berdi. Har bir Markaziy Osiyo davlati mintaqaviy ekologik loyihalarga tashqi yordamni jalb etish majburiyatini yuklashi, shuningdek, aniq maqsadlarni belgilashi kerak. Bu haqda davlatimiz rahbari Dushanbe shahrida bo'lib o'tgan Orolni qutqarish xalqaro jamg'armasi ta'sischi davlatlari rahbarlari kengashi yig'ilishida aytib o'tdi. Investitsiya hamda texnik yordamni jalb qilish va taqsimlash mexanizmini ishlab chiqish zarur, dedi u. Bundan tashqari Mirziyoyev hamkorlarni jalb etgan holda qo'shma loyihalarni amalga oshirishni jadallashtirish maqsadida navbatdan tashqari hududiy konferensiya chaqirish, jamg'armaning ishchi organlariga xalqaro maslahatchilar ishtirokida Amudaryo va Sirdaryo havzalarini rivojlantirishning istiqbolli rejasini ishlab chiqishni topshirish, yoshlarda suv va boshqa tabiiy resurslarga hurmat madaniyatini shakllantirish masalalari bo'yicha hududiy miqyosda ishlarni tashkil etishga e'tibor qaratish kabilarni taklif qildi. Endilikda neyroxirurgiya yo'nalishidagi yangi jarrohlik usullari O'zbekiston tibbiyotiga tatbiq etiladi. Xalqaro ilmiy amaliy anjumanda neyroxirurgiya yo'nalishidagi yangi jarrohlik usullarini O'zbekiston tibbiyotiga tatbiq etish masalalari muhokama qilindi. Unda mahalliy mutaxassislar bilan birga AQSh, Germaniya, Angliya, Italiya, Turkiya kabi davlatlardan kelgan yetakchi olim va ekspertlar qatnashdi. Anjumanda tutqanoq, insult, bosh miya o'smalari, bosh miya qonchigallari, orqa miya va umurtqa kasalliklarini ilg'or amaliyotlar hamda yangi jarrohlik usullari yordamida davolash va oldini olish bo'yicha o'zaro fikrlar almashildi. Shuningdek, neyroxirurgik kasalliklar tufayli kelib chiqayotgan nogironlik va o'lim ko'rsatkichlarini kamaytirish, o'zbekistonlik mutaxassislar bilan birga yurtimizda yangi jarrohlik amaliyotlarini bajarish kabi masalalar yuzasidan so'z yuritildi.
NASA olimlari butunlay suv bilan qoplangan sayyora topilganligini e'lon qildi. Xabarga ko'ra, unda hayotning ehtimoli belgilari mavjud deya baholanmoqda. Mazkur eksosayyora 120 yorug'lik yili uzoqlikdagi quyoshdan sovuqroq va kichikroq yulduz atrofida aylanadi. Uning diametri Yerning diametridan 2.6 baravar katta, sayyoramizdan 8.6 baravar og'ir. Sayyorada suyuq suv mavjudligi uchun mos sharoitlar mavjud. Xabarga ko'ra, sayyoraning atmosfera xususiyatlari bo'yicha kuzatuvlari u yerda okean mavjudligi ehtimoli borligidan dalolat beradi. Olimlarning fikricha, bu sayyorada yerda faqat tirik organizmlar tomonidan ishlab chiqariladigan molekulalar ham aniqlangan. Biroq bu ma'lumotlar tasdiqlanishi kerak. Shuningdek, yerdan uzoq bo'lmagan masofadagi sayyorada hayot mavjud bo'lishi mumkin. Biroq olimlar mazkur masalada shoshilmaslikni, sayyora bo'yicha ko'proq kuzatuvlar olib borish lozimligini ta'kidladi. Polsha Rossiya bilan butun chegara bo'ylab devor quradi. Bu haqda Polsha bosh vaziri ma'lum qildi. Men nafaqat xavfsiz devor qurish tarafdoriman, balki biz avvalgi chegarani elektron tarzda himoya qilish imkonini beradigan perimetr tizimini o'rnatishni boshlashimizni e'lon qildik. Lekin keyinroq ma'lum hududlarda tegishli jismoniy to'siq quramiz, dedi vazir. Nihoyat biz butun chegara bo'ylab tegishli jismoniy to'siq quramiz. Shunda aholi o'zlarini yanada xavfsizroq his qilishlari mumkin, deya qo'shimcha qildi u. Uning so'zlariga ko'ra, hozir Polshaning Kaliningrad viloyati bilan chegarasidagi chegara to'sig'i 200 km uzunlikdagi simli to'siqdir. Hozirda u yerda kameralar va datchiklar tizimi o'rnatilmoqda va bu ish yakunlanish arafasida. Yevrosiyo iqtisodiy komissiyasi bolalarni ularning salomatligi va rivojlanishiga zarar yetkazuvchi axborotdan himoya qilish to'g'risidagi tavsiyanomani qabul qildi. Bu haqda komissiya matbuot xizmati xabar berdi. Xususan hujjat bolalar va o'smirlarga mo'ljallangan stol ustidagi o'yinlar, o'yinchoqlar, liboslar, ryukzaklar va boshqa tovarlarga taalluqli. Bunday tovarlarda bola salomatligiga va ruhiyatiga zarar yetkazuvchi axborot bo'lmasligi shart. Hay'at a'zolari ittifoqning o'yinchoqlar xavfsizligi to'g'risidagi texnik reglamentiga o'zgartirish kiritishga oid ishni davom ettirish maqsadga muvofiq deb topishgan. U bolalarning o'yinchoqlarning salbiy ta'siridan himoya qilish uchun ularga bo'lgan minimal talablarni nazarda tutadi. Eslatib o'tamiz, bolalarni ularning jismoniy va ruhiy sog'ligiga, axloqiy, ma'naviy, ruhiy, jismoniy va ijtimoiy rivojlanishiga zarar yetkazuvchi axborotdan himoya qilish to'g'risidagi qonunni Mustaqil davlatlar hamdo'stligi parlamentlararo assambleyasi 2009-yil dekabrda qabul qilgan edi. Qozog'istonda endilikda korrupsionerlar ro'yxati ommaga e'lon qilinadi. Xabarga ko'ra, korrupsiyaga qarshi kurash xizmati korrupsionerlarning davlat reyestrini joriy etishni rejalashtirmoqda. Reyestr korrupsiyada aybdor deb topilgan shaxsning barcha ma'lumotlarini o'z ichiga oladi. Bu haqda mamlakat korrupsiyaga qarshi kurash agentligi ma'lum qildi. Bu yangilik ish beruvchilarga poklik va halollik uchun potensial nomzodni tekshirish imkonini beradi. Korrupsiyaga qarshi kurash agentligining Sharqiy Qozog'iston viloyatidagi jamoatchilik kengashi yig'ilishida korrupsiyaga qarshi kurash siyosatini takomillashtirishga qaratilgan qonunchilik tashabbuslari taqdim etildi. Korrupsiyaga oid huquqbuzarliklarni sodir etganlik uchun yuridik shaxslarning javobgarligini kuchaytirish taklif etildi. Shuningdek, parlamentda pora berish va'dasi va taklifini jinoiy javobgarlikka tortish masalasi ham ko'rib chiqilmoqda. Ko'z kasalliklariga tashxis qo'yuvchi va ularni bashorat qila oladigan neyrotarmoq ishlab chiqildi. Ya'ni Los-Anjelesdagi Kaliforniya universitetining oftalmologiya instituti olimlari ko'z kasalliklariga tashxis qo'yadigan va ularni bashorat qilish imkonini beruvchi neyrotarmoq yaratishdi. Sun'i intellekt RedFound deb nomlangan bo'lib, bu sohadagi birinchi ana shunday algoritmdir. Neyrotarmoq 1.6 millionta ko'z pardasi tasvirlari asosida o'qitilgan. Olimlar mazkur tizimni ochiq manba sifatida ishlab chiqdi, ya'ni dunyodagi istalgan tashkilot unga kirishi mumkin. RedFound ba'zi ko'z kasalliklari, jumladan glaukoma tashxisini yaxshilashga yordam berishi ko'zda tutilgan. Shuningdek, olimlar algoritm Parkinson kasalligi, insult va yurak yetishmovchiligi kabi tizimli kasalliklarni bashorat qila olishiga ishonch bildirishmoqda. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr-omon bo'ling.